O'zingni katta tutma. Daryo soyimiz bitta. Yulduz to'la charog'on, osmon oyimiz bitta. Boyligingga ishonma. Tashlab ketar bu dunyo, so'nggi manzil oxiri, borar joyimiz bitta. Kim uchundir orzu bo'ldim, kimga shirin armonman. Kimgadir boshim egdim, kimga hamon osmonman. Kimdir meni yaxshi dedi, kim uchun eng yomonman. Farishtamas yer yuzida yurgan oddiy insonman. Shu yaqinda men bitta yangi she'r qildim. Bu global mavzudagi she'r. Hozir butun dunyoda virusga qarshi kurash ketyapti. Bu she'rim Rossiyada yurgan yigit-qizlarga va musofirlarga, jamiyki insonlarga bag'ishlanadi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Tunu kun uyqudan qovoq shishdi-ku. Onam pishirgan non esga tushdi-ku. Yegan xom taomlar ichida pishdi-ku. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Sen kelib orzular sarob bo'ldi-ku. Bu darddan yuraklar qonga to'ldi-ku. Qancha musofirlar sarson bo'ldi-ku. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Ko'ngling to'lmadimi tavba taotga? Hammani chorlading chin ibodatga. Ustozlik qilding-ku sabr qanotga. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Sen kelib gunohlar yuvilib ketdi. Tavbalar eshigi ochilib ketdi. Zanglagan ko'p qalblar yuvilib ketdi. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Bir kelib qo'rqitib qo'yding-ku bizni. Ayab solyapmiz ovqatga tuzni. Bir yuvib bir yuvmay qolyapmiz yuzni. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Mana oyliklardan darak yo'q hali. Pulimiz kam qoldi iplab yegali. Xaltora yo'qmikin aytkil ey ali. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Yaxshi hamki rizqni berguvchi Alloh. Shundan ko'nglimiz to'q o'ylaymiz goh-goh. Yotib yeyaversa qular ekan tog'. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Bu niqob og'izga bezak bo'ldimu? Uyat faqs so'zlardan og'iz to'ldimu? Iymonsizlar ko'rib rosa kuldimu? Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Robbimning ko'rinmas lashkari bisyor. Turli yo'llar bilan sinovlari bor. Davosi oddiy-ku, iymon sabr or. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Insoniyat boshiga kelgan falokat. Insonlar qalbida qolding to abad. Kimdir erta ko'z yumdi jannatda rohat. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Turfa qil fikrlardan xayolim yiroq. Atayin yaraldimi kimgadir tuzoq. Hamon yechimi yo'q qolmoqda jumboq. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Yaxshi hamki vaqtida kelding Ramazon. Virusni qo'rqitib qo'ydi-ku azon. Asir bo'l yo'llaring tuzilgan tuzon. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Ona O'zbekiston sinovdan o'tdi. Mana shu kunlarni sabrla kutdi. Ortga chekinmadi, g'olibla yutdi. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Mehribon yurtboshim soya bo'lgan el, bir maqsad yo'lida qoya bo'lgan el, sabrning tagi oltin, oltin bo'lgan el, arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Insoniyat qaddini bukolmading sen, iymonga to'lgan qalbni to'kolmading sen, mana oxir oqibat yenga olmading sen, arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Oz qoldi sabrla yengib o'tamiz. Ko'z toldi yo'l qarab yurtga qaytamiz. Hali bir-birimizga qo'shiq aytamiz. Arshdan kelgan mehmon izzating bitdi. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Tangrim huzuriga borishdan to'lma. Koronavirus ket yo'lingdan qolma. Yana muhabbat mavzusiga qaytamiz. Yaqinda bir katta she'r qildim muhabbat haqida. Sevib ajrab ketganlar. O'zini sevgisiga yeta olmaganlar uchun yangi she'r. Sen yonimda yo'q. Bugun vasting qumsab yuragim to'ldi.
Yaxşı yaman kunda keragim boldi. Samondek sarg'ayib yuzlarim soldi. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Sen borsan va'daga vafodor malak. Sevishgan oshiqlar sarsonu halak. Aslida umrimiz qisqa charxpalak. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Taqdirga bor ekan ayrilik hijron. Ne qilay sog'indim ko'zlari jayron. Yoshlik xatolaridan bu dilim vayron. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Mana bugun el tanib shoir ham bo'ldim. Ming bora to'kilib, ming bora to'ldim. Hijrondan bir yig'lab alamdan kuldim. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Elim orzu qilgan kunlarga yetdik. Cho'zib ishlolmagan qo'llarga yetdik. Ancha ilgarilab odimlab ketdik. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Sevib yetolmasdik oldindan meros. Tohiru Zuhroga kumushlarga xos. Kimga yolg'on bu so'z, kimga esa rost. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Taqdirga tan bermoq bu ham bir ne'mat. Kimgadir arzon, kimgadir qimmat. Qisqa bu sinovda yashash g'animat. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Nomim yuragimda, summa shamchiroq. Afsus olisdaman, men sendan yiroq. Baxtli kunlaringda eslagin biroq. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Tanho isming bilan yashab qolaman. Sevgimni maxt etib sherga solaman. Qo'shiqqa aylanib iska olaman. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Iltimosim meni unutma faqat. Ismim yuragingda asro to abad. O'zga muhabbatga qilgin sen to'at. Hamon yodimdasan, sendan ko'nglim to'q. Faqat muhabbatim sen yonimda yo'q. Mana ertaga 9-may, xotira qadrlash kuni. Hayotdan ko'z yumib ketgan shoirlarni xotirlab, ular yozgan she'rlardan parcha o'qib beraman. Kimdir seni yod aylasa iqbol o'shadir. Kimdir seni shod aylasa mana o'shadir. Marhum shoir, O'zbekiston xalq shoiri, O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidovni Baxt nima degan she'rini o'qib beraman. Ming bo'lakka bo'lib dunyoni tug'ilgandan baxtni izlaymiz. Qo'llarda tutib ro'yoni, atrofda baxt ba'zan bilmaymiz. Baxtlar bilan bezatilgan taxt, Xudoyimga yetsa bas zoring, kimdir seni sog'insa shu baxt. Baxt aslida dunyoda boring. Kimlarnidir sevib sog'inib, intizorla uni kutganing, baxt aslida tomog'ing bilan shu bir qultum suvni yutganing. Hamma yerda baxtlaring sochiq. Bahorlardan güzellik yiqqan, baxt emasmi ko'zlaring ochiq, osmonga boq ko'kka oy chiqqan, senga yana nima yetmaydi, hattoki baxt yelib tolmoqlik, hammaga ham nasib etmaydi, tongda turib nafas olmoqlik. Yana ustoz, marhum shoirimiz, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovga bundan bir 20 yillar oldin bir o'zim ixlos bilan havas qilib she'r yozgan edim. O'sha she'rni hozir sizlarga o'qib bermoqchiman. Garchi men haqimda bilmasangiz ham, siz tomon oshiqar doimo qalbim. Ilhom parilaring dillarga malham, xushnud damlaringni ko'rishdir o'yim. Sizga ko'z tegmasin, tushmasin qalam. Sizga oson emas Abdulla akam. Har satrda kuylaysiz g'am shodliklarida, kuzat tatli tuyg'uni ko'rasiz baham. Ba'zilar yo'qotgan gavharin topdi. Men ham shu misradan haqiqat topdim. Qalbimdagi xira nurni yo'qotdim. Havasda o'zimni siz tomon otdim. El yurtib yonasi shukrona etay. Yuksakni ko'zlagan lochin deb atay. Shoir qo'shig'ini Mirzo ko'ylagi. Tasanno 21-asr Navoiysiga. Hisor tog'laridan lola izmoq istasang, Temurbek vatanin ko'rmoq istasang, Abdulla yurtiga bo'lmoq istasang, do'stim bir bor kirib o'tgin Qashqadaryoga. Bir tomonda turadi go'zal yakka bog'.
Bir tomoni shahrikesh, har tomoni tog'. Sen mangu bahorni ko'rmoq istasang, do'stim, bir bor kir o'tkin Qashqadaryoga. Qarshidan to'r yursang chiqadi g'uzor. O yerda o'zbekning mangu qizi bor. Mana shunday chiroyli satrlarni Qashqadaryolik marhum shoir Chiroqchilik Jo'ra Almardan yozgan edi. O kishi hayotdan erta ko'z yumib ketdi. Oilasiga sabr-bardosh tilayman. Ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatda bo'lsin. Ramazon sizlarga baxt, shodlik, iqbol, quvonch olib kelsin. E'tiborlaringizga rahmat.